بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته هرمت لأهل إيمان أهل إسلام برادر الله inna lillahi va inna ilayhi rojun inna lillahi va inna ilayhi rojiun azizlar mana kuni kecha ummatimizda yana bir buyuk katta judolik bo'ldi u ham bo'lsa hazratimiz shayximiz qirg'iziston jumhuriyatini sobiq muftisi hazrat shayx chuboq hoji janoblari alloh jalla jalaluhuga rehlat qildilar alloh subhanahu va taolo shayximizni o'zini g'ariyqu rahmatiga olsin haqiqatda shayximiz misli yo'q bir ulamo edilar o'zlarini go'zal suhbatlari o'zlarini terang ilmi haqiqiy bir muhaqqiq ulamolardan bo'lib qirg'iz xalqi nafaqat qirg'iz xalqiga balkim butun o'rta osiyo xalqiga o'zlarini ilm ma'rifatlarini eng go'zal shaklda mohirona tarqatib kelayotgan edilar hazratimiz dastlabki din yo'lidagi xizmatlarini qirg'izistondagi musulmonlar idorasi ichida o'sha yerda forloshlikda u yerni supurib tozalab o'sha xizmatlarda boshlagan ekanlar buni menga bu yerda o'qigan qirg'izistonlik talabalar aytgan edilar bundan bir qancha yil muqaddam va undan keyin yana ilmga rag'batlari oshib qirg'izistondagi ilm maskanlari madrasalarni bitirib va yana ilmda ziyodalikni iroda qilib makkai mukarramada ummul ummulquro jomiyasini mumtoz baholarda bitirib va u yerdagi buyuk bir ulamolardan ilm olib hatto ularda ham makkani o'zida ham ilm tarqatib so'ngra qirg'izistonga qaytganlar alloh anava taolo o'zini kalomidadaa olloh sizlardan iymon keltirganlaringizni va ilm berilganlaringizni yuksak darajatlarga ko'taradi deya marhamat qilgan hazratimiz ham xuddi shunday bo'ldilar yoshliklaridan islom xizmatlarida buyuk ulg'ayib ilmlarini eng bir mukammal darajada olib shuning uchun ham o'z xalqiga iymon ahliga eng sevimli zotlardan bo'ldilar barchamizga ma'lumki ulamolar payg'ambarlar vorisidirlar haqiqatda u kishi payg'ambar alayhissalotu vassalomni sunnati saniyalarini qattiq tutgan mahkam tutgan biri bo'lganliklari uchun ham u kishini inson ilk ko'rishdayoq sevib qolardi ilk ko'rishdan u kishini yonidan keta olmay qolardi alloh jalla jallalihu shayximizni o'zini g'ariybu rahmatiga olsin va qirg'iziston xalqiga va u kishini ahli baytlariga do'sti birodarlariga shogirdlariga alloh jalla jalalihu sabru jamil ato qilsin biz u zotlarni barchalariga o'zimizni chuqur qayg'umiz va ta'ziyamizni izhor qilamiz وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته